Assalomu alaykum. Mana Tecno Spark Slim modelimiz kelgan. Xotiralari 8 ga 256 talik. Narxlari 270 dollar chiqdi. Hozir ochib обзор qilib beramiz. Batareyalari 5160 amper ekan. 45 vattli быстрый charga chiqar ekan ichidan. Gersini 144 Hz ko'rsatibdi. Dizayniga ham bir baho beramiz hozir. Bismillah. Ichida o'zini заводской чехол chiqar ekan. Прозрачный, такой матовый ko'rinishdagi чехол i. O'zini laminatigacha chiqar ekan заводской. Telefonimizni ko'rinishiga e'tibor berasizlar. Telefonimiz o'ta узкий fasonda chiqqan. iPhone Air'dan, 17 Air'dan andaza olingan desa ham bo'ladi. Dizaynlarga ham o'zgacha e'tibor berishgan. Qiziqqanlarga telefonimiz JDK Zayto marketining yonida. Qiziqqanlar kelaverasizlar. Soni cheklanmagan. Inshaalloh yetkazib beramiz.